Assalomu alaykum obunachilar. Zakaz prispimiz topshiryapmiz. Bugungi sanaga esa 2025-yil 16-iyun kuni xudo xolasa bu prispimizni topshiryapmiz. Bu prispimiz razmeriga keladigan bo'lsak 1.70 ga 2.30 bo'ldi. Bortning balandligi 50 sm, reshotkasi 70 bo'ldi. Poldan 1.20 bo'ldi. 4 tarafi ham shiviller bo'ldi, yarim kril bo'ldi. Bu Qashqadaryo viloyati Kasbi tumanidan. Prisp ma'qul bo'ldimi, bura? Ma'qul. Ha? Kuyingizdagi bo'lib chiqqan. Xudoga shukr, ma'qul. Tabriklayman. Teyindan shamolda yaxshi kuningizda ishlaydigan shu spravkasi 10 kun ichida nomer olasiz. Yaxshi kunlarga. Prispimizni bir qator obzor qilib o'tamiz. Yana romlar shiviller bo'ldi, yarim kril bo'ldi. Taglari 1.76 lik, 1,5 tondan ko'taradigan risollar bakovat. Rossiyskiy strumenkalar 24 ing. 15 lik lasetti balonlar bilan tentlar ham yaxshi tentdan furralarga qo'yiladigan. Yana bilka nomeri, mana kuzov nomeri, yana qamasharoyi bilan qo'yib berdik lasettiga. Kimga shunday prisplar kerak bo'lsa, ekranda telefon nomerlarimizni qo'yamiz, murojaat qilaverasiz. Har xil turda prisplarimiz bor. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, like bosib, qo'llab-quvvatlab turasizlar, xudo xolasa. Shunday prisplarimizni klientlari yetkazib, tayyorlab beraveramiz, baquvvat qilib. Sog' bo'ling.